Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qayerdan bo'lasiz? Sho'rda yashayman Toshkentda. Joningiz sog' bo'lsin. Bu hayotga tayyormisiz? Tayyorman. Qarang, savolim. Yosh oilalarni qaysi sinovlardan o'tish kerak? Qaysi qiyinchiliklardan o'tish kerak oila baxtli bo'lish uchun? Nima deb o'ylaysiz? Men o'ylayman, oila mustahkam bo'lish uchun avvalo er-xotin bir-birini tushunish kerak. U uchun vaqt kerak. Vaqt qancha? Masalan, men turmush o'rtog'im bilan bir-birimizni tushunishimizga, ko'nikib, ketib yashab, qiyinchilikdan o'tishimizga kamida 4 yil bo'lgan. 4 yil o'tgan. Aniqrog'i 4 yil. O'sha 4 yillar orasidagi qiyinchiliklardan qanaqa o'tgansiz, misol, har xil? Sabr. Tем более chetda yashaganman. Ota-onamdan, qaynona-qaynotamdan o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'lgan. Bolamni o'sha chetda dunyoga keltirganman. Hamma shu musofir bo'lmaguncha anaqa nima deydi? Musofir bo'lmaguncha musulmon bo'ladi. Shunaqa narsa bo'lgan, qiyinchiliklar. Men o'ylaymanki, если men shu yerda yashasam, O'zbekistonda yashasam, mana sizni поддержка qiladigan ota-onangiz bor. Agar siz kelishmay qolsangiz, boradigan joyingiz bor ota-onangizga. Onangiz поддержка qiladi. Yana qayerlargadir borishingiz mumkin. Menda unaqa narsa imkoniyat bo'lmagan. Menda 4 ta devor, o'zim, bolam, turmush o'rtog'im. Men shunchalik musofir bo'lganimda, Allohim shunaqa sinov bergandan xursandman. Mana shunaqa baxtli yashayapman. Lekin 4 yil qiyinchilikni ko'rgansiz. Ko'rganman. Lekin sabr bilan bu narsani hammasini yutib chiqqansiz. To'g'rimi? Yoshligiga hozir sabr tilaysizmi? Avvalambor, nima deydi? Yoshlar ham turmush qurish kerak emas. Hayotga o'qib, ishlab, bir-birini tushunib, может sevgi, muhabbat bo'lsa ham, masalan, men sevishmaganman. Biz sovchilar orqali nima qilganmiz? Eng avvalambor sevadimi, sovchilar orqalimi bir-birini tushunib bilish kerak. Tushunsagina o'shanda hayot mustahkam bo'ladi. Men shunday deb o'ylayman, yana bilmadim boshqalarning fikri qanaqa. Eng avvalambor bu tushunish bir-birini har taraflama. Rahmat sizga intervyu. Rahmat sizga ham.